Yilga trendga chiqayotgan shaftolimiz shu bo'ladi do'stlar. Big Ben shaftoli bo'ladi. Bu qora qizil rangga kirib yetiladi. Xudo xolasa sifat bo'yicha nomer 1 shaftoli shu bo'ladi. Buni ko'rib turibsizlar. Bozorlarda ham eng qimmat sotiladigan shaftoli shu. Kimga ko'chatlari kerak bo'lsa, albatta ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz. Chiroyli bog'lar tashkil qilaman degan yurtdoshlarimiz bo'lsa, telefon qilib bemalol bog'lanishinglar mumkin. 3-yildan xudo xolasa chiroyli daromadga olib kiraveradi. Mana hosil. Kalibrlari ham juda yirik bo'ladi. 70-80 gacha bo'lib beraveradi do'stlar. Holati juda zo'r. Bu yil eksportga ham 25 ming so'mdan 50 ming so'mgacha sotildi. Hozirgi paytda pishib ko'payib qoldi. Shuni hisobiga arzonladi. Bunda ham juda ko'p arzonlamadi. 15 ming so'm bo'lyapti do'stlar. Videolarimizga layklar bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Shaftoldan bog' qilaman degan akalarimiz bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz do'stlar. Salomat bo'linglar.